Rossiyadagi pulni begona qilmaydigan hamyurtlarimiz diqqatiga. Siz uchun Abu Sahi magazini eng arzonlashtirilgan narxlarda 1000dan ortiq brend mahsulotlarini taklif qiladi. Smartfonlarni ishlab chiqaruvchidan birinchi qo'l bo'lgan Abu Sahi magazini barcha turdagi eng so'nggi modeldagi telefonlarni butun Rossiya bo'yicha eng arzonlashtirilgan narxda sizga taqdim qiladi. Xarid qilish yoki narxlarni bilish uchun Abu Sahi ilovasini Play Market yoki App Store'dan yuklab oling va magazinimizga tashrif buyuring. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. 8-noyabr kuni Yaman rasman Amerika Qo'shma Shtatlariga dahshatli zarba berib, Yaqin Sharqdagi ikkinchi frontni ochdi. Al-Mayadin agentligining xabariga ko'ra, Yaman 8-noyabr kuni Qo'shma Shtatlarning Reaper 9 dronini o'z osmonida urib tushirdi. Bunga izoh sifatida general Yahyo Sori Qo'shma Shtatlar dronini Isroil uchun ishlayotgan ko'rsatgan. Bilmaganlar uchun shu yerda eslatma. Butun 21. asrda, ya'ni 2000-yildan buyon Qo'shma Shtatlarga tegishli bo'lgan Reaper droni 2 marta urib tushirildi. Birinchi qadamni Rossiya Qora dengiz osmonida boshlab bergan bo'lsa, ikkinchi qadam 8-noyabr kuni Yaman tomonidan tashlandi va mazkur dronning narxi $30 million ortiqni tashkil qiladi. Qo'shma Shtatlarning Fox News agentligini Yamanning harakatiga izoh berishcha, Yaman shu zarbasi bilan Yaqin Sharqda ikkinchi frontni ochdi va endi Qo'shma Shtatlar armiyasi jangda faollashishi aniq. Shuning uchun bo'lsa kerak, 9-noyabr kuni Suriyaning sharqida Amerika armiyasi bilan Suriya armiyasi o'rtasida ochiq otishma boshlandi. Bu paytda esa Suriyaning sharqidagi Qo'shma Shtatlarning Al-Umardagi harbiy bazasiga Iroq Islom qarshiligi tashkiloti 15 ta raketa orqali zarba berdi. Qisqagina qilib aytganda, Yaqin Sharqdagi davlat Ilonni boshiga zarba berishni boshladi va ular bu hujumlari bilan Qo'shma Shtatlarni imkon qadar tezroq Yaqin Sharqdan yo'qotmoqchi. Fox News agentligiga ishonilsa, agar jangga Eron kirmas ekan, bu davlatlarni, ya'ni Iroq, Suriya va Yamanni Qo'shma Shtatlarga kuchi yetmaydi. Ular Isroilni 100% xaritadan o'chirishi mumkin, ammo Washingtonni qonli oyog'ini Yaqin Sharqdan yo'qota olmaydi. Eron maydonga kirsa bunday bo'lishiga ishonish mumkin. Endi Ukraina bilan bog'liq xabarga to'xtalamiz. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Union kanaliga ko'ra, 8-noyabr kuni o'zini g'arbdagi Ukrainadan yuz o'girayotgan homiylaridan endi yordam emas, balki qarz so'rashga tushdi. Zelenskiyni bildirishiga ko'ra, g'arbdagi Kiyevdan yuz o'girib Isroilga talpinayotgan davlatlar Ukrainaga qurol yoki pul bermasin, ular Kiyevga kredit bersin va Ukraina qachonlardir bu kreditlarni albatta qaytaradi. Zelenskiyni urg'u berishiga ko'ra, Ukraina unga ishonch yo'qolganini juda yaxshi biladi. Aynan shu sababdan ham endi Ukraina armiyasi Rossiyaga hujumlarini bu yil qishda ham, kelasi yil ham davom ettiradi va Kiyev o'z maqsadiga erishmaguncha urushga nuqta qo'ymaydi. Endi Qo'shma Shtatlarning 9-noyabr kuni ochilib ketgan Rossiyaga aloqador siri haqida qisqacha so'z yuritamiz. Washington Post agentligining xabar berishicha, Qo'shma Shtatlar hukumati haliyam Rossiya bilan juda yaxshi aloqada. Bunga misol sifatida Qo'shma Shtatlar davlat kotibi Antony Blinkinni energetika masalalari bo'yicha maslahatchisi Jeffrey Pyatt'ni bayonotini ko'rsatish mumkin. Amerika Qo'shma Shtatlari davlat kotibining energetika masalalari bo'yicha maslahatchisi Jeffrey Pyatt'ni bildirishiga ko'ra, Qo'shma Shtatlar haliyam o'zini yadroviy qurollar uchun yoqilg'ini Rossiyadan sotib oladi va Biden Kongressdan Rossiyadan Amerikani sotib oladigan yadroviy reaktorlarga yoqilg'isi uchun $2.2 billion pul ham so'radi. Bundan kelib chiqadiki, Amerika Qo'shma Shtatlari yerdagi barcha davlatlarga Rossiya bilan oldi-sotdi qilishni taqiqlab, o'zi undan urush boshlangandan buyon mahsulot sotib olishni to'xtatgani yo'q. Xulosa shuki, qonunlar qadim-qadimdan qolib kelayotgan ibratli naqlga ko'ra faqat kambag'allar uchun yoziladi. Ya'ni Qo'shma Shtatlarga bu sanksiyalarni umuman aloqasi yo'q. Biroq mayda, to'g'rirog'i rivojlanayotgan qaysidir davlat Rossiyadan nimadir sotib olsa, o'sha davlatga darhol Yevropa Ittifoqi va Oq uy sanksiya qo'llaydi. O'ziga esa yo'q. Ko'rib turganingizdek, adolatingdan o'rgilay Oq uyni demokratiyasi haliyam o'sha. Endi Hamasni asirlar borasida Isroilga qo'ygan shart haqida
haqidagi xabarga o'tamiz. Falastinni Al-Quds agentligiga ko'ra, Hamas Tel Avivga o'z shartini bayon qildi. Al-Qassam brigadasi komandoni Abu Ubaydaga ko'ra, Hamas asirlarni birgina holatda, unda ham Isroil o'z qamoqxonalaridagi barcha falastinlikni ozod qilgandan keyingina qo'yib yuborishi mumkin. Boshqa holatda esa yo'q va Isroil hozir Hamasga shart qo'yadigan vaziyatda emas. Bu gapga esa vazir Yoav Galantni tushungani aniq. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfolam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.